qurbonlik so'yishlik vaqti hayit namozi o'qilib bo'lgandan keyin boshlanib hayit kuni hayitdan keyin yana uch kun ayyomu tashriq deyiladi o'n birinchi zulhijja o'n ikkinchi zulhijja o'n uchinchi zulhijjani quyosh botguncha asrdan keyin ku quyosh botguncha ya'ni chamasi to'rt kun hayit kuni va undan keyin uch kun hayit kuni va undan keyin uch kun uchinchi kunni kun botgungacha hisoblanadi sababi nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilarki tashrif kunlari yeb yebo'zlari alohida uyga chiqib va qozonlari vallohni zikr qilinadigan har bittasi kunlardi o'zi uchun so'yadi ato e, ibn abi robah rhi bu tobiiy tobiilarni ayimmalaridan ibn abbos roziyallohu anhu haj vaqtida butun musulmon ummatiga fatvo berishlik uchun imom sifatida e, peshvo qilib qo'yilgan tobiiy u kishi aytadilarki nahr kuni ya'ni qurbon hayit kunlari to'rt kun ayyomut tashriqqi oxirgi -ge kungacha dedilar demak qurbonlik so'yishligi mumkin bo'lgan kunlar mana shu to'rt kundan iborat bo'ladi ollohu alam